Assalomu alaykum. O'tgan darsda biz demak bir xonali uyni planini chizdik. Demak 6 ga 4 metrli 24 metr kvadratli bitta xonani planini chizdik va uni razmerlarini, shtrixovkalarini hammasini qo'ydik va fasad qismiga kelgan edik. Ya'ni oldi tarafdan ko'rinishini, demak fasadini chizayotgan edik. Demak mana eshigini qo'ydik. Hozir eshikni mana bu yerda mana rigel aylandi. Aylangandan so'ng, xo'p, mana bu pastdan endi eshikning razmerini qo'yamiz. Mana o'zi 2600 ga mana to'g'rilandi. Demak, mana shu shaklda bo'ladi. Endi trimni olamiz. Tr mana bunday kesamiz. Mana bo'ldi. Endi zinamiz bor. Zinani ham chizamiz. Mana shuni shu yerdan mana bunday pastga tushiramiz. Xo'p, mana pastga tushdi. Endi pastga mana olamiz. Demak, zinamizni balandligi 150 bo'ladi, bir pog'onasiniki va buni yuzasi plashatkasi demak 300 mm bo'ladi, 30 cm. Enter, pastga yana 150, enter, bu yoqqa yana 300, enter va pastga shunchaki yo'nalish bo'yicha shunday bosib qo'ysak bo'ldi. Buni keyin mana bu yerda demak bu bilan chizyapmiz. Mana buni tepaga qo'yaylik. Mana artomodni yoqib qo'yganmiz F8 orqali. Shu sababli bu faqat 90 gradus bo'yicha chizyapti. Bo'ldi, escape ni bosaman. Endi mana bu yordam chiziq menga kerak emas, o'chirib tashlayman. Demak, mana zinamizni hop yondan ko'rinish holati ham chiqdi. Endi tomni shapkalarini va tomni umumiy formasini yasashni ko'rib chiqamiz. Demak, atrofiga bizda demak shapka chiqadi, yomg'ir tushmasligi uchun. Xo'p, buni to'sindan mana chiqarishadi. Demak, shuni chiqaramiz birinchi. Undan avval uni balandligini olamiz. Biz o'rtacha buni balandligi 200 mm bo'ladi. Demak, O probel 200. Tepaga mana olamiz. Endi bu yerdan mana buni bitta chizib olamiz. Chizib turib bunga O probel demak beramiz 800 mm mana. Enterni bosamiz. Hop, escape. Buni ushlab o'chiramiz. Endi buni ushlab hop mirror qilamiz. I bu yerdan mana centerdan ushlab turib tepaga mana bitta yuramiz. Erase search object deyapti. Ya'ni obyektni manbasini o'chiraymi deyapti. Yo'q. Endi mana buni ushlab yoki shunchaki extended ga bosamiz. String ichida bosib mana bu yoqqa mana shapkamiz ham chiqdi. Endi hop tomni balandligini qilamiz biz. Demak, bu kichkina uyga 1 metr ham yetadi. Hop probel demak tepaga mana ming yuramiz mana. 1 metrlik balandlikda bo'ldi. Endi buni qirrasini mana bu shaklda chiqarishimiz kerak. Uni ham demak yozamiz. Mana demak 1 metr bu yoqqa, tepaga, keyin bu yoqqa aytaylik 1,5 yotkizamiz mana. Keyin bu yoqqa shunchaki shuni chizib qo'ysak mana bo'ldi. Mana bu yerda liniyalarimiz bor, ortiqcha shularni o'chiramiz. Mana o'chdi. Endi buni yana ushlab, demak mirror qilamiz va mana buni centeridan pastga mana yuramiz. No. Trim. Demak tom qismi ham chiqdi. Endi hop. Demak eshik bo'ldi. Bunaqasiga deraza tarafni qilamiz. Demak deraza va bu yonboshdan mana bu tarafdan bitta chizmasini chizamiz. Bizda bor tayyor shablon. Demak bu yoqqa to'g'ri chizib olamiz. Liniyamizni olib shunchaki mana yordam chiziqlarni chizib olamiz. Endi mana bu yerdan demak bitta pastga yuramiz. Pastga yurib bu yoqqa demak 6 metr bo'lsa 6800 yuramiz. Probel 6800. Mana
Mana bo'ldi. Xo'p. Derazani o'rnini chiqarishimiz kerak. Deraza demak 2600 dan keyin mana deraza boshlangan ekan. Demak mana buni olamiz. O probel 2600 va derazamiz 1.60 lik, ya'ni 1600 mm. 1600. Endi perimichkamiz bor. Perimichkani demak mana buni kesib olamiz endi. Trim bo'ldi. Mana bo'ldi. Bu yerdan ham kesamiz. Derazani o'rni chiqdi. Endi pastlarini va tepadagi past podagonni va perimichkani chiqarishimiz kerak. Demak, perimichkamiz o'zi rigel aylanadi asosan. Rigelda qalinligini chiqaramiz. O probel pastga demak 400. Mana tepaga standart bo'yicha o'rtacha 900 mm bo'ladi. Mana. Endi trim bu ortiqchalarni o'chiramiz. Mana bo'ldi. Endi xo'p. Вообще-то mana o'zi bir xil bo'ladi. Bunday ushlab turib, buni o'chirib, mana bunday ushlab, demak, shuni o'zini kopiya olib qo'ysak ham bo'ladi. Copy, mana bu chekkadan ushlasak, mana bunga shunday olib qo'ysak, o'zi mana tom tayyor o'zi tushaveradi. Endi yondan ko'rinishini qilishimiz kerak. Aytaylik, bu yoqdan. Demak, shuni chizamiz. Yana mana buni surib turaylik. Birinchi o'zi shuni yonini chizib olishimiz kerak edi. Mana bo'ldi. Endi yana tortamiz liniya. Probelni bossam, o'zi oxirgi ishlatgan komandam liniya bo'lgani uchun liniyani avtomatik o'zi mana chizib beryapti. Endi bu yerda mana to'g'ri chizib olaman. Endi bu uyimizga demak ichi 4000 bo'lgandan keyin ikki chekkada 400 dan bo'lsa 4800 silishim kerak. O probel 4800. Mana bo'ldi. Endi trimni olib mana buni shuni kesib olamiz. Xo'p, bo'ldi. Endi mana bundan buni kesamiz. Endi bu yerga mana bitta chizib turib, bu yerga mana bitta chizib olamiz. Liniya. Endi O probel 800. Bu yoqqa 800. Mana bu yoqqa. Bo'ldi. Buni o'chiramiz. Buni ham o'chiramiz. Endi buni extended qilamiz. O'stirib olamiz, ya'ni mana bo'ldi. Mononi endi trim qilib kesib olamiz. Bizga mana hozir center kerak. Shuning uchun. Demak, bu yerdan mana bu yoqqa olamiz. Bu center, mana bu center. Demak, soyimiz mana bu yoqqa mana to'g'ri bo'lib ishlaydi. Endi ortiqchasini o'chiramiz. Trim. Mana demak, deyarli bu planimiz fasadlari ham tayyor bo'ldi. Mana shu tarzda demak planlarni va fasadni chizib olamiz. Bu endi hozircha sodda variant. Buni yana ham mukammallashtirib, atrofiga mana nalishinglar chizib va mana yerda karnizlarni, gullarni yasab, bularni yana ham boyitsak bo'ladi. Hozircha bizda umumiy razmerini olish uchun fasadda chizib oldik qoralamasini, umumiy formaga ega bo'lish uchun. Endi buni Maxga olib kirib, xuddi shuni 3D variantini yasab chiqamiz. Demak, uning uchun bundan hozir hop bundan demak razmerini bekitib turamiz. Va bundan olib copy, bitta copy olamiz. Demak, kopiya olamiz. Buni Maxga olib kirish uchun tayyorlaymiz. Hop, uning uchun nima qilamiz? Mana buni o'chiramiz. Mana bu yozuv ham kerak emas bizga. Deraza ham kerak emas. Mana eshik ham kerak emas. Mana bo'ldi. Endi shu yerdan, demak, bu yerdan layersdan ochamiz. Bitta bu yerga yozamiz. Demak, 3D devor deymiz. Xo'p, devor.
Endi buni rangini aytaylik yashil qilib qo'yamiz. Endi yana 0 ga o'tkazib 3D zina deymiz. Buni rangini oranjiy qilib qo'yaylik. Bu rangning uncha ahamiyati yo'q, faqat ko'rinish uchun shunday qilib qo'yamiz. Buni to'liq qilib olamiz. Mana ushlaymiz. Ushlab turib buni bu yerdan 3DS devor. Mana buni ushlaymiz. Demak, zinani buni 3D zina. Mana bo'ldi. Demak, endi mana bu o'zi qo'shilgan ekan. Demak, bu-chi ham qo'shilgan ekan. Bo'ldi, hammasi joyida. Shunchaki saqlanch qilamiz. Saqlanch qilib, xo'p, saqlanch qildik. Endi 3D Max ga kiramiz. Mana Max ochildi. Max ochilgandan so'ng biz bu yerdan Customize bo'limidan har doim birinchi Unit Setup qilib turib, bu yerdan mana bu o'zining masshtabini sozlab olishimiz kerak. Demak, o'zi turgan bo'lsa, o'zi yaxshi metrik, millimetr turadi. Xo'p, mana shu tarzda to'g'rilab olamiz. Endi saqlanch qilgan faylimizni, demak, bu qayerda ekan? Рабочий stolga saqlanch qilganman. Shuni demak Max ga olib kirib olamiz. File, hop, import, merge qilamiz. Mana bu oyna chiqadi. Oyna chiqqandan keyin meniki o'zi рабочий stolda. Рабочий stolda, demak, bu yerdan all files qilamiz. Hop, men kerak bu, demak, menda plan 0 bor ekan. Mana. Yes. Hop, bu yerda mana geometry millimeters qo'yib turib, rescale qo'yamiz. Layersdan, demak, hammasini o'chirib turib, birinchi, chunki e'tiborli bo'lasizlar, o'chirib turib, faqat kerakligini mana belgilaymiz. Mana. Endi OK ni bosamiz. Mana demak bizga kirdi. O'zimizga kerakli. Xo'p, plan. Endi buni magnitga bosib 2.5 ga mishkani o'ngini bosamiz. Bu yerda home griddan, demak, buni 1 10 100 qilib olamiz. Bo'ldi. Endi buni yoqib olamiz. Chekasini ushlab, mana buni нулевой точкаga olib kelamiz. Mana bo'ldi. Demak, mana to'g'rilab oldik. Endi buni o'stirishimiz kerak. Buning uchun avval mana buni ushlaymiz. Bunga demak beramiz extrude. Demak, balandligi bizda 3 metrmidi? 3 metr. Buni ko'rib qo'yamiz. Bitta. Hop, mana liniya olib yoki maytdan mana razmeriga o'tkazamiz. Razmer sloyimiz ko'rinmaydigan qilib qo'ydik. Shuni ogohlantiryapman. Mana yoqib qo'ydik. Endi mana razmer sloydan, demak, istalgan mana razmerni qo'ysak, demak, mana bizda 3 metr ekan. 3 metr qo'ydik. Endi mana bu qorayib ko'rsatyapti. Bu o'zi AutoCADdan olib kirgandan keyin shunaqa ko'rsatadi. Buni hozircha modeling qismi bo'lgani uchun clay qilib turamiz. Mana. Va liniyasini ko'rsatish uchun F4 ni bosib qo'yamiz. Mana bo'ldi. Xo'p, endi sokolni chizishimiz kerak. Sokolni chizish uchun bizda create bo'limi va bu yerdan rectangle bossak ham bo'ladi. Xo'p, mana bu yerdan buni yoqib olamiz yoki mishkani o'ngini bosib bu yerdan grid points va vertex ga yoqib olamiz. Mana bo'ldi. Endi bunga edit spline beramiz. Xo'p, modify ga o'tib, edit spline, vertex, Ctrl A qilib turib, mana hamma nuqtalarni ushlagandan so'ng mishkani o'ngini bosib, corner qilib olamiz. Mana bo'ldi. Zapis ketyapti. Endi bunga extrude beramiz. Demak, zinamiz balandligi necha edi? Bizda 3 pog'ona bo'lsa 45 sm bo'ladi. Demak, mana 450 ekan. Bunga yozamiz 450. Endi bu o'zi mana 0 da turibdi. Doim polimiz 0 da bo'ladi. Buni shunchaki pastga tushirishimiz kerak. Buning uchun mana buni bosib olamiz va buni move ga o'tkazib olib, Z o'qi bo'yicha, demak, pastga -450 tushiramiz. Demak, mana bo'ldi. Endi bu zinamizni qilamiz. Xo'p, chizamiz. Bo'ldi.
Endi bunga yana extrude beramiz. 450 va pastga z o'qi bo'yicha -450. Endi bunga edit poly beramiz va edge ga o'tib, bu yerda yoki ichidan mana bu ikki yonini ushlab, Ctrl bilan mishkani o'ngini bosib, connect kachasini bosib, ikkita segment beramiz. Bu avtomatik o'zi mana 45 ni 3 ga bo'lib berdi. Bitishkani bosib, poligonga o'tib, mana bunga extrude beramiz. 600, ya'ni ikkita eng pastdagi bo'lgani uchun va mana buni ushlab extrude beramiz. 300. Hop, mana bo'ldi. Yoki bunday qilsak bo'lar ekan. Orqaga qaytaramiz. Buni ushlab birinchi extrude 300 bitishga va buni ushlab extrude 300. Mana shu shaklda qilsak, demak yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, endi mana bo'ldi. Zinamiz ham endi eshik va derazalarni balandliklarini chiqaramiz. Buning uchun yana rectangle olamiz. Bitta bu yerga chizamiz va bitta mana bu yerga chizamiz. Endi shular ko'rinish uchun yaxshiroq buni aytaylik sal qilib qo'yaylik. Mana. Endi yaxshi ko'rindi. Endi mana zinani liniyasini o'chirib yuboramiz, kerak emas. Endi buni ushlab ishkan o'ngini bosib, edit spline, hop, modify ga o'tib, vertex, Ctrl A, buni corner qilamiz. Va buni attach qilamiz. Mana bo'ldi. Yana Ctrl A, corner qilamiz. Bunga endi extrude beramiz. 400, mana 400 berildi. Endi tepaga yuramiz. Mana bo'ldi. Tepa, ya'ni rigli chiqdi. Endi undan bitta kopiya olamiz. Ctrl V, hop, copy. Endi spline ga o'tib, mana buni o'chirib yuboramiz. Faqat bizda mana yerda qoldi. Endi buni pastga tushiramiz. Pastga tushdi. Bunga beramiz. Biz necha edi? 900 padagonimiz. Mana demak uyimizning umumiy mana formasi chiqdi. Xo'p, hozircha shu, keyingi darslarda buni detalli qilib tomlarini va deraza eshiklari, chekadagi plasterlarni hammasini yasab, yakunlashni ko'rib chiqamiz. Kanalga obuna bo'lishni unutmang, like bosing, komment yozing. Rahmat.